Assalomu alaykum. Mana darvozamiz tayyor bo'ldi. Darvozamiz tepa tarafi 420 ga, balandligi 380 bu, ha. Ikkita yonidagi ishchivelar. Bu darvozamiz angrenga dastlabki qilib o'rnatib beramiz. 8 ga 4 profil, hamma yog'i. Ichilari 6 ga 4 profilda bo'lgan. Shim sifatiga baho bersana bo'laveradi. Silliqqa ishlab berilgan. Shumkali darvoza. Hop, bu darvozamiz ham angrenga kelasi bitta yuklaymiz. Bugun hafta kuniga juma 2026 27 mart